demek adam umri o'tgan sayin yaxshilikni ko'proq qilishga harakat qilaverish kerak. Har kuni mana menga o'xshagan yosh chollar, yosh kampirlar misol uchun har kuni yotishdan oldin o'ylasin. Yoshligimda nima yaxshilik qildim, nimaga ulgurmadim? Yana necha kunda umrim qoldi, yana qanaqa yaxshilik qilishim mumkin? Qo'lidan kelmasa yaxshilik, shunisi yomonlik qilmagan. Shunisi bir yoshligiga bir shirin gap gapirgan, bu ham yaxshilik. Demak, mana shu narsalarga e'tibor berish kerak odam. Afsus, bu o'sha qilishi mumkin bo'lgan ishlarni ba'zilarida ulgurmagan deydim. Endi men o'sha vaqt qadrlash haqida gapirganman-ku, biz hayotimizda vaqtni o'zimiz istamagan holda sovurishlik bo'lgan, masalan, o'qish jarayonida bizga keraksiz fanlar o'qitilgan, vaqtimiz shunga ketdi endi. Lekin bizning ilojimiz yo'q, shunga majbur edik. Lekin masalan o'ylab o'tiraman, dadamni, ayam rahmatli. Shularga farzandlik burchini ado etardimmi, yo'q. Bu har kuni o'ylayman shuni. Boshqalar ham o'ylasa kerak bu narsalarni, chunki hech qachon farzand xotirib qo'ydim demasa kerak, hech qaysi farzand. Biz ham shu agar mana masalan o'sha hajga borganimda o'sha yelkasiga opichib yurgan otasini ko'rib ko'nglim bir holat bo'lardi, biz shunaqa qilolmadik. Hayot shuda.